Tushda qo'tir ko'rishning ta'birlari. Ibn Sirinning aytishicha, tushdagi qo'tir mol va dunyo bo'ladi. Agar tushida badanida qo'tir paydo bo'lganini, biroz qichishayotganini va unda yiring ham borligini ko'rsa, mashaqqat va qiyinchilik bilan mol hosil qilishga dalildir. Agar tushida qo'tir barcha a'zosidan to'kilib, yo'q bo'lib ketganini ko'rsa, mol to'plashi va molining yo'q bo'lishiga ishoradir. Ba'zi ta'birchilarning aytishlaricha, badanida xiralik yoki qoralik bo'lsa, topgan moli haromdan bo'lishini bildiradi. Tush ta'biri bashorat emas, barcha narsani bilguvchi yagona zot Allohdir. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling.